Bir. Ha, ana endi bo'ldi. Endi ovoz yaxshi. Endi boshlasam bo'ladi. Bir. Ha. O'zim ko'rinmayapman. Bir. Ha. Xo'p, yana bir bora assalomu alaykum hammaga. Telegram guruhidan darsimizni kutib turganlar va bizni YouTube'da ko'rayotganlar, eshitayotganlar. Hammaga assalomu alaykum. Xayrli oqshom. Yozni jazirama issiqlarda charchamayapsizlarmi? Hamma zo'rmi? Ko'rdinglarmi? Bir pastdan sekund, minut qanaqa pasaytir o'g'lim. Sekund, minut oldin qanaqa kayfiyatda edik. Riski endi bilim, seriozni anglash, yangi dars anaqasi o'lchamga o'tib oldik. Ko'rdingizmi? U yoqdan bu yoqqa o'tib olish. Xuddi shunaqa muammoga kirgan paytingizda ham riskga o'tib olishga, riskga o'sha muammodan chiqib ketishga o'tib ketishingiz kerak. Ya'ni bizda bunaqa so'z bor. Artist bir pasta rolga kiraveradi deyiladi. Haqiqatda o'zi hamma artist. Lekin mana shu yer planetasida hamma yashayotganlar artist rolimizni o'ynayapmiz. Kimdir ona, kimdir ota, kimdir erkak, kimdir ayol, kimdir nimadandir jabrdiyda yopmagan ishini, kimnidir qarzdorligi, nimadir hammamiz har xil obrazdamiz. Har xil, lekin kimlardir a'lo darajada rolni zo'r me'yoriga yetkazib o'ynayapti, kimlardir o'yna olmayapti. O'shaning uchun ham o'ynalmayotganimizni yaxshi o'ynalmayotgan artist, aktyor desak bo'ladi. Zo'r tobida, obida o'ynayotganni zo'r aktyor desak bo'ladi hayotda. Shuning uchun ham hamma rol o'ynashni zo'r bilish kerak o'zi. Aktyorlikka institutda o'qimasak ham biz oilada aktyorlik qilib kelganmiz. Yo to'g'risini aytmaslik, bekitishlik, orada yolg'on gapirishlik, shunaqa holatlar bo'lgan. Lekin endi u ko'pni ichiga chiqib aktyor bo'lib o'zini ko'rsata olishda hamma qila olmaydi. Ya'ni o'zini namoyish qilish, o'zini ko'rsata olish. Ana shu ham bitta qonun. O'zini namoyish, borliq namoyish qonuni bor. Uni sal boshqacharoq berishgan edi. Namoyish emas edi. Esimdan chiqib qoldi. Hozir bu darsni o'tib olaydi. Keyingilarda demak, bu haqda ham to'xtalamiz. Endi men hisobim bo'yicha YouTube'da kirib bunda tekshirsan 15 ta borliq qonunlarni o'tibmiz. Bugun 16-si ekan. 16-si bo'lsa yana 5 ta qonun beraman sizlarga. 21 ta bo'ladi. Qarabsizki, ayol o'zingni sev guruhida bitta kursni tugatdik. Kirib-kirib bilinmichiga kirib-kirib bitta kursni tugatib qo'yamiz-da, yana qanaqa deb borliq qonunlari eng kuchli kurs desangiz ham bo'ladi buni. O'shaning uchun siz prostadagi dars eshitayapman demang, bitta kursni tugatayapman. Ya'ni zakonni o'rganyapsiz, qonunni, borliqni, ilohiyot qonunini o'rganyapsiz. Aynan transformatsiya davrimizga shu kelyapti. Shuni his qildim, shuni angladim. Demak, ilohiy tizimda hamma narsa to'ppa to'g'ri, to'g'ri bo'lgan. Endi qarang. Xuddi narigi darslardagiday, borliq munosabat qonunini eng birinchi narigi kursimda ham aytganman, eng birinchi narsada galaktikani tushunish, butun koinotni, ilohiyotini tushunish, undan keyin yer sayyorasiga kelish. Yer sayyorasida nisbatan u koinot, galaktika yer sayyorasiga nisbatan katta bo'lsa, endi yer sayyorasi ularga nisbatan kichikroq. Yer sayyorasida ko'ramiz u narsani. Keyin yer sayyorasidan keyin insonlarni hayotiga o'tamiz. Ana shunaqa tushunsangiz zo'r tushunasiz. Insonlarni hayotiga o'tasiz. Insonlarni obrazida erkak, ayol, ota, ona, farzand va ulardan keyin ularda bo'layotgan vaziyatlarga, jarayonlarga o'tamiz. Tushunishda. Borliqni qonunlarini tushunishda. Ulardagi muomala fikrlardan keyin hissiga o'tamiz. Ko'rdingizmi? Kichrayib ketaveradi. Nisbatan kattalashib ketaveradi. Vaziyatlar ham biz agar kurashsak kattalashib ketaveradi. Kurashmay o'z holicha qo'ysangiz, borib yo'q bo'lib, yengilib, shundoq tarqab
oshqozonim hazm qilib yubordi deganda yechilib ketadi. Shuni ichidan qo'yib yuboring degan joyda, masalan, vaziyatni qo'yib yuborish deganda qanaqa tushunsam bo'ladi deb yozyapti qizlar. Misol bilan tushuning, eng osoni masalan bitta joyda uzoqqa yugurish musobaqasi bo'layapti-da, podryad 10 tasi yugurib ketyapti-yu, siz shunda oldinga chiqdingiz, bitta odam shunda quchoqlab ushladingiz. Voy qo'yib yubor, mani qo'yib yubor, men yugurolmayapman, ana ular yugurib ketdi, qop ketaman deydi. Yo'q, siz uni ushlab o'tiribsiz-da. Yo'q, qo'yib yubormayman deyapsiz-da. Ushlab o'tiribsiz, qo'yib yubormayapsiz. Ana shu vaziyatni qo'yib yubormaslik. Qo'yib yubormadingiz, nima bo'ladi? O'sha joyda urush janjal bo'ladi. U itaradi, mani qo'yib yubor, men ketishim kerak, siz qo'yib yubormayman, kurash ketyapti. Xuddi shunaqa vaziyat kelib qoladi. Muammoli holat kelib qoladi. Ana xuddi shunaqa ushlab olasiz-da. Qo'yib yubormayman deysiz, ushlab olasiz. O'sha joyda urush janjal to'polon bo'lib bir balolar bo'lib ketadi. Va uni qo'yib yuborganingizdan keyin uni qo'yib yuborganingiz o'zingizni qo'yib yuborganingiz. Ana shunaqa bo'lib ketadi. Masalan, u 1-2 marta lichkamga chiqildi. Men baribir mana ajrashayapman erim bilan. Bo'lmadi. Baribir narigi xotiniga ketib qoldi. Ikkinchi xotin boribdi, o'sha bilan yashayotdi. Chunki kurashdingizda, o'sha boshida aytganingizda ham aytdim. Sizga borliq shunchalar bilimlar uchun hatto odamlarni kuchi yeta olmaydi prof kurslarda o'qishga $400-500 to'laydi. Narigi kurslarda $400-500 mani kursimda emas, manda $400-500lik kursim yo'q, $200 mani eng kattasi. $300-200. O'shanday kurslarda o'qish uchun borliq sizga pul sharoit qilib beryapti-yu. Sizga rivojlandik, lekin siz nima qilyapsiz? Erga yopishib olyapsiz-da. Er telefonini kovla, ko'chasini kovla, tursa, o'tirsa, gaplar bo'ldi. Siz o'zingizni unutdingiz degan. Sanda ham ruh bor, sen o'zing rivojlanishga keluvding, sen o'zingni unutdingda bo'ldi, faqat er o'ylayapsan. Degan joyda bo'ldi, unga yopishish, vaziyatga yopishish. Er sizdan bekitadi, siz telefonga yopishasiz. Bekitadi, yopishasiz. Ana shu joyda ham vaziyatni ushlar. Ana shuni sizga tushuntirmoqchi bo'ldim-da, men o'shani tushundingiz, axiri tushundingiz o'shanda. Qo'yib yuboring, erni qo'yib yuborish. Uni masalan ketaman degan erni zo'rdan olib o'ltira olasizmi? Bizning jamiyatimizda mana bunaqa narsa bor-da, ayollarimizda munosabat ketyapti. Qarang, munosabat haqida aytyapman. Ayollarimizda agar bitta tug'sang, hech qayerdan keta olmaydi ering degan gap bor-da. O'ta noto'g'ri gap. 10 ta tug'asmi, 5 ta tug'asmi ketadigan er ketaveradi. Gap qalbda. Eng asosiy sirri sekretiz qalbda. Agar siz ketolmayotgan bo'lsa ham, o'sha baxt bilan yashamayapti. O'shaning uchun ham 10 ta bola tug' degani o'zi aslida o'zingni tug', o'zingni ongini tug' degani. Ko'pincha ayollar rosa qiz tug'qim keladi deb aytsa, bilingki, o'sha joyda o'zi inson ongida aytib qo'yadi-da, qiz tug'qim kelyapti deb. Aslida ruh energiyasida hisoblaganda u ayollik energiyasini qaytadan tug'ib, qaytadan ayollik energiyasini to'g'rilamoqchiligini xohlayotgan bo'ladi. Ayollik energiyani unga hissi qiz bola bo'lib, qiz bola tug'qim kelyapti deb o'ylaydi. O'g'il bola tug'qim kelyapti degan ayol bilingki, uni tanasidagi erkaklik energiyasi balansi buzilgan, normada emas. O'shaning uchun ham u aytadiki, men 3 ta qizim, 3 o'g'il tug'dim. Mana dugonam uy ko'rdisak borib keldik o'tgan hafta. Ana shu 3 ta qizdan keyin o'g'il tug'di. O'g'il deb yuruvdi Rossiyada. Erfotda ishlagan ketdi, o'sha yerda bo'ldi-da bola. Aytib Rossiyada ob-havosi sovuqda. O'g'il bola sovuqlik, ya'ni o'shaning uchun ham sovuq kuzda oxirida agar siz hisoblasangiz yo bo'lmasa siz nima kalendarni bor-ku jinskiy qiz bola o'g'il bola tug'ish. Mana shu o'g'limni nima hisoblaganimda kuzda o'rtalaridan bo'lgan bola qishi o'tishi bilan o'sha paytda o'g'il bo'ladi deyiladi va o'shani hisoblab shunaqa qilgan edim, o'shanda ishonib qilganim uchun ham o'g'il bola bo'lganda ishonch ketgan o'shanda. Ha, to'ppa to'g'ri. Demak, shu kalendar bo'yicha agar homilador bo'lsa, o'g'il tug'ar ekanman deganmanda. O'shanda bo'lgan. Chunki qiz tug'dan ayollik energiyamni tug'dim, endi o'g'il bola kerak. Endi o'g'il bola ham tug'sam, ikkita energiya tanamda bir xil bo'ladi degan o'zi aslida o'sha bo'lgan.
ruhda qısın ongimda shu bo'lgan abunuman bu yoqda qizam o'g'lan bo'lsin deganman. So'raganlar asarti, ha asarti qizam o'g'lan. Ya'ni ha asarti degan ha ikkovi ham bor. Erkak energiyasi ayol energiyasi ham deganida bu. Ana shuni biling. Aynisi tug'aman tug'aman deganingiz bilib qo'ying, o'zingizni tug'moqchi bo'lasiz. O'zingizni ongingizni boshqadan tug'moqchi bo'lasiz. Uni yer ongida biz qiz o'g'il tug'um kelyapti deb aytamiz. Va aynan qarang, qiz tug'amiz, o'g'il tug'amiz, bitta karmani tug'amiz. U ham ishlashga kelgan karma, o'zini ongini, hayotini boshqadan ishlashga keladi u ham. Xuddi shunaqa. Ya'ni bu erkak va ayol energiyamizga bo'lgan munosabatimiz ana shu narsa. Borliqni munosabat qonuniga kiradi bu. Bu endi insonning hayotidagi misol. O'zi boya keyin nima bo'ldi? O'sha baribir vaziyatni qo'yib yubormadi, qo'yib yubormadi, erketdi. Qo'yib ikkita tug'ding, uchta tug'ding, olib qola oldingmi? San agar dedim o'sha paytda 6 7 oy oldin senga kelgan edi shu narsa, ruhingni uyg'otishdi. Ruhiy rivojga kirganingda erga yopishmay, o'zingni yaxshi ko'rib, o'zingni rivojlantirganingda u ham spokoyn bo'lib qoladi. Erga tirmashuvur deysizmi? Bo'ldi, u ketadi. O'shaning uchun uni rashk qilib o'rdingizmi? Tamom, u battar bo'lib ketaveradi. Umuman e'tibor qilmay qo'ysangiz, u naborot sizga e'tibor qiladi. Chunki o'zingizga e'tibor qilgan bo'lasiz-da, tashqi tarafda sizga e'tibor bilan aks ettirib ko'rsatadi. Endi qarang, nimada borliqni munosabat qonunida eng birinchi galaktikani misol qilib oladigan bo'lsangiz, yuqoridan ruh keldi ko'tanaga. Tana ruhga munosabat bildirdi. Ya'ni u yoqdan kelayotgan ruhni tana mehmon qilib kutib oldi. Chunki aytdiki, ruh aytdiki, men sansiz yerda turolmayman. Chunki men gramman, uchib ketaman, u o'lchamda turolmayman. Tana albatta mana men bilan turasan, mana men borman. Va munosabat xuddiki erkak bilan ayolning orasidagi munosabat, yigit bilan qizning orasidagi munosabatday, osmon bilan yer munosabatday, quyosh va oy munosabatday, kecha va kunduz munosabatday, fasllar bir-biriga bo'lgan munosabatday qarang. Har bir joyda munosabat. Kim qaysiga qanaqa munosabat bo'lsa shunaqa bildiradi. Endi ruh keldi va tanaga kirdi, ikkalasi bir butun bo'ldi. Endi biz nima qilamiz? Karmamizda yer o'lchamida, yer 3-chi o'lcham, 3-chi o'lchamda yopib ketamiz. Pasaytirga shuni. 3-chi o'lchamda yopib ketamiz dedi va ikkalasi kelishdi. Endi shu joyda munosabat buzilib qoladi bir-birini. Chunki bir-birini anglamaydi, eshitmay qoladi. O'sha joyda konfliktlar, muammolar kelib chiqaveradi. Unga intuitsiya, senga 6 ta hissing bor. Ko'rish, eshitish, gapirish, ushlab ko'rish, his qilish, hidlash, senga shuncha intuitiv narsalar berilgan, hech qaysida ham meni anglamayapsan, eshita olmayapsan degan narsa ruhdan kelaveradi, lekin biz eshita olmaymiz. Unga noto'g'ri munosabatda bo'lib qolamiz. O'sha joyda munosabat qonuni buziladi. Borliqni munosabat qonuni aynan o'sha joyda buziladi. Nimadan? Eshitmasligimizga sabab nima? Eshitmasligimizga sabab qalbimizni yopilgani. Eshitmasligimizga sabab yer ongiga muammolarga kirib ketganimiz. Eshitmasligimizga sabab nedovolni yashash, noshukurlik, kechirmaslik, nafrat. Ana shular hammasi ruhga bo'lgan munosabatimizni noto'g'ri munosabatda ishlatvoradi. Va o'sha joyda munosabat buzildi, oila buzildi. Endi mana qarang. Agar ikkita osmonda tabiat bilan oling, tabiatni munosabatini oling. Ikkita bulut bir-biri bilan to'qnashsa, o'sha joyda qasra qusur momaqaldiroq bo'ladi. Ya'ni ikkalov urilib ketdi. O'sharda ham yerda ikkita odam urushganda jiqqamush bo'ldi ikkita. Bulutlar energiya deyiladi ezoterikada. Biz ularni ko'rmaymiz, faqat shakllarni, mamniqi bulut ko'rdim, Alloh degan yozuv ko'rdim, yoki raqamlar ko'rdim, yoki bunaqa shakl ko'rdim. Odamga o'xshaydi, unga bunga o'xshaydi. Nega o'xshaydi, bilasizmi? Energiya u. Faqat u o'sha o'lchamning energiyasi. Shuning uchun bizga faqat bulut deb shunchaki qaraymiz. U shakli bor-ku. Qarasangiz, har kun har xil bulutlar ko'rinadi. Har xil o'zgartiradi. Chunki ularda ham u o'lchamda ham energiyalar o'zgarib turadi. Bizda ham shunaqa, biz o'zgartiramiz-ku. Mana hozir Sevara charchab, anaqa bo'lib turibdim.
birdan guruhga kirdimki kayfiyatim ko'tarilibdi, anaqa bo'lib qoldim dedi. Ya'ni o'zgardi, shakldan shaklga kirdi energiya. Mana bunaqa o'tirgan energiya edi, birdan energiya harakatga kelib o'ynashni boshladi. Ana shu gaplar qiyin bo'lmayaptimi sizga tushunish? Qarangda, ya'ni energiya endi o'sha joyda aynan ikkita bulut to'qnashishi xuddi yerda ikkita g'azablangan odamni to'qnashishi bilan tasavvur qiling. Ikkita munosabat buzilgani uchun momo qoldiroq, chaqmoq, qasr, qusur o'zi yer o'lchamida biz yashab yotibmiz. Yuqori o'lchamda bulutlarni jangini urishganini ham ko'rib yotibmiz. Lekin biz u o'lchamni energiyalarini, ularni hayot tarzini yashab o'tishini bilmaganimiz uchun biz o'qiy olmaymiz. Ko'rdingizmi? Unga intuitsiyamiz yetmay qoladi anglashga. Lekin o'sha joyda o'lchamli energiyalari ham bir-bir bilan to'qnashib yotibdi. Ya'ni bizda oxir ikkitamiz urushib, janjal ko'palang qilamizda, parang qurug'i yig'lab yoramiz, chidolmaysiz. Ko'ryapsizmi? Ikkita bulut bir-bir bilan parang qurug'i nima qilgandan keyin sharillab yomg'ir yog'adi. Jala quyadi. Ya'ni ikkalasi urushdi. O'z ikkalovini urishishi ham ilohiy bor, ilohiy tizimda to'ppa to'g'ri. Chunki yerga yomg'ir kerak edi bahorda, bulutlar bo'lish kerak edi, qish fasli bo'lish kerak edi. Ya'ni munosabat qarang. Qish fasli bo'ladi, aynan qor bilan yomg'ir berish uchun yerga. Bizga g'azab, nafrat, hayotiy imtihonlar darslar beriladi. O'sha darslarni yashab o'tib, oliy onga o'tishga, oliy bahoga, besh bahoga o'tib olishimiz uchun. Xuddi tabiatda ham xuddi shunaqa narsa. Bir-biriga borliq munosabat qonunlari ishlayveradi. Qanaqa bo'lsa munosabat, o'shanaqa natija bilan ishlaydi. Shuning uchun ham quyoshni munosabati arab davlatlariga qanaqa? Quyosh juda kuchli issiqlik. Mana hozir Dubay, Hindiston, Pokiston, Avstraliya, masalan, kengurularniki, Janubiy Amerika, ya'ni Braziliya, Rio-de-Janeyrolar bor-ku, Afrikalar. Endi hozir qizib bir narsalar bo'lyapti. Endi mana shu juda ham tezlashib, qizishib ketgani uchun tabiatda, atmosferada, havoda buzilish bo'ldi. Bu munosabat buzildi-da. O'shaning uchun Antarktidani juda ko'p qismi erib, tabiat buzilib, qanchadir paytda oq ayiqlar agar shunaqa darajada ketaversa, Antarktidada oq ayiqlar yo'qoladi. Bir paytda dinozavrlar bo'lgan va vaqt tabiatdagi o'zgarish munosabatlar o'zgargandan keyin dinozavrlar yo'q bo'lib ketgan. Dinozavrlarni o'rgansangiz, yo'q bo'lib ketishini sabablari bor. Nimadurlar bo'lgan, tabiat ofatlari, nimadur holatlar bo'lganki, aynan o'shalar yo'q bo'lgan. Endi hozir o'sha davrga nisbatan bizning davrimizda ham xuddi shunday galaktik o'zgarish munosabatlar bo'lyapti. Galaktikani butun koinotga bo'lgan munosabati. O'ylamang, faqat galaktikada bo'layotgan o'zgarishlar faqat yerga emas, Marsga, Uran, Merkuriy, Saturn, Yupiter, ular bizga ko'ringan sayyoralar, ya'ni quyosh sistemasining atrofidagi sayyoralarni biz ko'ramiz. O'shalargacha yetib borgan bizdagi kuchlar hali. Endi biz umuman ulkanki sayyora umuman bizga ko'rinmas galaktikalar bor. U yoqda nimalar bo'lyapti? Ularni biz bilmaymiz. Nechi bir ming olam bor. Ularni biz qanchadir olamchalarni bilamiz. Endi mana shu quyosh atrofidagi galaktikalarda, sayyoralarda nimalar o'zgarishlar bo'lyapti? U yoqdagi koinotdagi shunaqa tezlashgan munosabat yangi era ekan 4-5 o'lchamga o'tilyapti degan munosabat boshlanuvdi. Yer sayyorasiga bo'lgan munosabat qanaqa bo'lib ketdi? Yer sayyorasiga u yoqdan kelyapti-da vibratsiya. Vibratsiya yer sharida yashayotgan odamlarga o'tib ketdi bu vibratsiya. Munosabat o'tyapti, qarang-da. U qanaqa bo'lsa o'shanaqa o'tyapti. Keyin u odamlarga o'tgandan keyin ularni ongiga o'tib, ongida ishlab butun xarakter, hayot hammasiga munosabat o'tib ketib qolyapti. Ko'rdingizmi, mana bu galaktikada bo'layotgan munosabatlar yerga ta'siri bor. Yerda bo'layotgan munosabatlar tabiat bilan birga bir-biriga munosabati bor.
bizde odamlar gibi birbirge münasabat var. Kuddu üşende yer planetası da kanday kıtalar bülse, bu hazır boyak etkende bir ıssık ülke, bir soğuk ülke bölgeni de indi kay yerde kanday joy bülse onge üşende tasarı bülse. Arabistan çöl bölgeni üçün ıssık nama ekvator çizgiden pasta joylaşken mamlaketler bölgeni üçün ularda yerdagi tez aylanışdagi münasabat boshqa mamlakatlarga, boshqa qit'alarga nisbatan o'ta kuchli bo'ladi. Ya'ni buni endi insonni his tuyg'usiga ko'chiring. Bilaman qiyin, tushunishingiz qiyindir. Chunki juda yuqori o'lchamni nimalarini chastotalar bilan gaplashyapmiz-da. Zapisda eshitib ham tushunib olasiz. Agar tushunmayotgan bo'lsangiz ham, bosh og'rig'i, uyqu bosgan bo'lsa hech narsa qilmaydi. Eshitib o'tib ketavering. Ya'ni nimada issiq bo'lgani uchun Arabiston mamlakatlari hozirgi galaktik bo'layotgan jarayonlardagi munosabat unga o'sha darajasida munosabatni bildiradi. Endi insonlarning ham qaysidir xarakterida qiziqqonligi bor. Tezgi olovlanib, jig'biron bo'lib, asabiylashib ketadigan. Bu bilan ko'p gaplashma, bu bolammi deydi, jahl tez ko'tarmaydi. Men bizda ham 7 tamiz, 7 xilmiz. Ayniqsa eng kichkina ukam o'sha. Umuman unga biz uni tabiatini bilamiz, o'sha tabiatga xos gaplashamiz. Unisiga bunday bo'lsa uni tabiatiga mos gaplashamiz. Bunisi bunday bo'lsa bunisiga mos gaplashamiz. Xuddi shunday munosabatlar Amerikada iqlim qanaqa bo'lsa, hozirgi bo'layotgan hammaga bir xil beravergan bilan, lekin bu mamlakatlarda qanaqa sharoit bo'lsa, o'sha sharoit bilan munosabatda bo'ladi borliq. Bizda agar hozir biz mana ruhiy rivoj guruhidamiz, biz ruhiy rivojda ketib yotibmiz va bizga endi uchraydigan muammolarmi, vaziyatlarmi, holatlarmi endi biz kirib o'tirmaymiz va uni anglagan holatda kuzatib shunday yengilgina bo'lib o'tib ketamiz. Endi agar bu bilimlarni bilmagan, umuman uyquda yurgan va faqatgina yer ongida yer o'yinlarini o'ylab yurgan odamlarda qanday ong bo'lsa, hozirgi transformatsiya o'tish ularga xuddi shunaqa munosabatda bo'lyapti. Ya'ni ularda nima qilyapti? Ularda ruhiy rivoj yo'q, anglash yo'q, nima kasallik bilan. Xuddi Arabistondagi issiqda batar o'tish ularga qiyin bo'lsa, yer mana davlatlarda, boshqa davlatda yashayotgan odamlarda ham asab bo'lsa, bilimsizlik ongi pastlik bo'lsa, ularga ham xuddi shunday qiyinlik bilan o'tadi. Endi bunaqa issiq paytda Kanadada, Rossiyada havo yaxshi deydigan, demak ularda biroz yaxshiroq o'tadi. Chunki ularning iqlimi yaxshi. Endi ular endi qish paytida bizni tabiatimiz almashib turgandek, xarakterimiz, ongimiz, dasturimiz, fikrimiz, ya'ni kayfiyatimiz endi qishda bizga sovuqlik qiladi. Qishni ruslar bilasiz, bolalarni bosh ochiq ham olib yuradi, chaqaloqlarni. Biz umuman qish kunida tembolik bolalarimizni uzr, bolalarimiz boshini ochib qo'ya olmaymiz, chunki kasal bo'lib qoladi, shamollab qoladi deymiz. Xuddi shundoq, ularga uncha ta'sir qilmaydi qish, chunki ular pishib ketgan, lekin bizga boshqacha ta'sir qiladi. Tez-tez shamollash, gripp anaqa. Ya'ni munosabat qanaqa bo'lyapti bizda faslga nisbatan, tabiatga nisbatan? U doimiy, biz uni ichida yurmaganimiz uchun, unga immunitetimiz pastroq bo'lgani uchun bizda o'shani tez olaveramiz. Munosabatimiz shunaqa, tez olaveramiz. Mana shu narsa. Ya'ni qayerda qanday holat bo'lsa, kim va xarakterda qanday narsa bo'lsa, xuddi borliq unga xuddi o'shanaqa holatda munosabatda bo'ladi. Endi nega sevgiga o'taylik, qalbga o'taylik deyilgani? Agar qalbda yashasangiz, sevgiga o'tsak va o'zimizga nisbatan mana shu bilimlarni berishimiz, o'zimizga nisbatan sevgi munosabatda bo'layotganimiz, o'zimizni yaxshi ko'rganimiz uchun, rivojlanishni xohlaganimiz uchun, yuqori nimalarda yashashni xohlayotganimiz uchun albatta biz bu bilimlarga intilyapmiz. Ya'ni o'zimizga nisbatan munosabatimiz o'zimizni sevgiga aylanib ketyapti. Endi agar butunlay sevgi munosabatiga o'tib ketsangiz, tasavvur qiling, tabiatdagi qanday holat bilan tasavvur qiling. Ya'ni bulut ham yo'q, issiq ham yo'q, doimiy ravishda bir xil chiroyli havo, shabada,
şu şabada kelyapti, maza bo'lyapti, yoki yoqimli yomg'ir yog'yapti, yoki issiq emas, sovuq emas, juda ham havo zo'r. Mana bugun Facebookda nima Tolibjon Isroilov hamkasbimni ko'rib qoldim. Tolib aka nimaga ketibdilar? Belarusiyaga. 2 kunni bo'lib uchib ketganlarga Belarusiyadan reportajlar tashayaptilar. Like'lar bosib yotibman. Ano Minskda ekanlar. Ya'ni aytayaptilar, shunaqa Belarusiya o'rmonlariga da yuribdilar. Shunaqa mazza qilib yuribman. Anaqa bu yerda o'sha 12-jahon 12-chi deyman, qarang. 2-jahon urushi paytida eng talofat ko'rgan joy Belarusiyaku, chunki Germaniya, Germaniyadan keyin Polsha, Polshadan keyin Rossiyada birinchi territoriyada Belarusiya turgan. O'shaning uchun 2-jahon urushida nemislar va pishim yakson qilgan Belarusiyani. Endi o'shanda yaksongarchilikdan bugungi kungacha chiqqan davlatni tasavvur qiling. Yana tiklangan o'sha Belarusiya o'rmonlarini aylanib yuribdilar. Somonlar yig'ishtirilgan kinolarda ko'rgan bo'lsak, xuddi o'shalarni esladimda men. Shu programmalarim yopilib o'tyapti ekan dedimda. Like bosdim. Keyin o'shanda aytyapti, shunaqa havo zo'r, Toshkentda issiq, lekin bu yerda havo juda ham zo'r. Ya'ni balansga kelganda qanaqa bo'ladi holat? O'shanday. Hozir Belarusiyada o'shanaqa holat. Ya'ni issiq emas, sovuq emas, eng maza paytda, maza payt. Xuddi shunday sevgiga kelish ana shu. Mazaga kelish. Butunlay mazaga kelish. Bironli qoram bo'lmaydi sizda, jaqchaqa issiq ham bo'lmaydi sizda. Harorat doim bir xil bo'ladi. Atrofda har qanday holat bo'laversin, har qanday nima narsa bo'lishdan qat'i nazar sizga hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Hech qanaqa ta'sir qilmaydi, chunki siz sevgiga o'tgansiz, sevgiga o'tish bu juda qiyin qizlar. Qiyin demay, o'zi hamma onga agar oson desangiz, oson bo'ladi. Lekin yer matrisasdan chiqib, butunlay sevgi o'lchamiga o'tish biroz murakkabroq kimlar uchundir. Hatto o'zimda murakkab bo'lyapti. Tinimsiz har kuni teleportatsiyalar qilish bilan, o'sha on bilan ishlash bilan o'sha sevgi o'lchamiga o'tishga harakat qilyapman. Va shunday bu o'lchamda shunday bo'larkanki, umuman ong darajasi yo'q. Ong o'lchamlari degan narsani o'zi bo'lmaydi, deyilyapti ezoterikada. Ya'ni sevgi o'lchamida hech qanday ong yo'q. Ongsizlik. Mana shu bizni shunaqa holatga tiqib yotgan, shunaqa hayotga tiqib yotgan ongku bizni garang qilib, endi biroz o'zgardim, yana biroz o'zgardim, mana bunaqa holatga tushaman deb bir pasta xafagarchilik, bir pasta mana bunaqa charchab qolaman, yo'q bir pasta kayfiyatim ko'tariladi. Ya'ni ongni darajalari ongni ishi. Ong bir o'lchamga tushib qolyapti, bir bu o'lchamga tushib qolyapti, bir nariyodagi o'lchamga tushib qolyapti. Sevgi o'lchamiga o'tish butunlay ongsizlikka o'tish. Ya'ni butunlay sevgida, kechirimda hammaga zarracha chumoliga ham sevgi nazarda qaraydigan ongga o'tasiz. Endi o'shanday ongda o'tsangiz, tasavvur qiling, faqat sevgi o'lchamida, sevgi ongida yashayapsiz, sizda kasallik bo'ladimi? Sizda muammo bo'ladimi? Sizda problema degan narsa bo'ladimi? Asl sevgi o'lchamida yashayapsiz-ku. Sevgi o'lchamida hech qanday kasallik bo'lmaydi. Hech qanday og'riq, hatto og'riqli xom xayollar, fikrlar bo'lmaydi, deyilyapti sevgi o'lchamiga o'tganda, deyapti. Ana ko'rdingizmi, nechinchi o'lchamlar bular? 30 deysizmi, 40, 50 deysizmi, nechinchi o'lcham, nechinchi potok portallar deysiz? Ana shu o'lchamga o'tishni men keyingi hafta teleportatsiyasini beraman shu guruhda. O'shaning uchun ham Ilonni eshitib kuzatuvda bo'lib turib, iloji boricha qizlar teleportatsiyada jonli kirishga harakat qilinglar. O'sha kuni dars bo'lmaydi, faqat teleportatsiya, chunki ong charchaydi, miya charchaydi, chunki o'ta vibratsiyasi, chastotasi yuqori sevgi o'lchamiga o'tishni. Qanchadir potok portaldan o'tasizda, ana shunga tayyorgarlik qilib boravering. Keyingi haftada beraman shu narsani. O'shaning uchun hozir bizda nima bo'lyapti? Munosabat bo'lyapti. Biz o'zimizda borliqni munosabat qonunini sevgi tomoniga yo'naltirib olyapmiz. Sevgisizlik past vibratsiyaga emas, yuqori vibratsiyaga, sevgi o'lchamga o'tishga munosabatda bo'lyapmiz. Shuning uchun ham bizga borliq qanaqa munosabatlarni beryapti,
xursandchilik, kayfiyatni ko'tarish, o'zini anglash, o'zini bilish, vaziyatlarni bilib turish, nega kasallik holatlari bunaqa bo'lyapti, bu kasallik holatlardan qanaqa chiqib ketishi mumkin. Mana men ongiz rivojlanganini, ongiz o'sganini shunaqa bilamanki, menga kelayotgan savollarni darajasidan bilaman. Ya'ni uzr, o'rtala telefon bo'ldi menga. O'shanda ovozim chiqmay qoladi. Ana shunda sevgi o'lchamiga menga yozgan sapshenalaringizdan bilaman-da, mana qanday deyapsiz-da. Endi menda o'shanday kasalliklar bo'lsa, ya'ni o'zlari ham yozib qo'yapti-da. Menda shunaqa holat bo'ldi. Bir shunaqa bo'ldi-yu, menda o'tish bo'lyapti. O'shanaqa o'tishdaman, yashab o'taman. Yo'q, kasallik bir joyi og'ilsa, yo'q, menda buni his qildim. O'sha shuncha o'tayotganimda shu tarafimda shu nimadir og'rimni angladim. Menda mana bu vaziyat bo'lgan ekan. Mana bunday holatda bunaqa fikr, bunaqa his bo'lgan ekan. O'shancha shu joyim og'rigan ekan. Men bu narsani bilib oldim. Deb o'shan ha, shu ekan deyishim bilan o'zidan o'zi og'riq ketib qoldi, deyapti-da qizlar. Voy dedim. Zo'rda, ya'ni o'zini anglaganini yozyapti. Agar menga yozavarardi, ustoz, oyog'im og'riyapti, tizam og'rdi. Nimadan shu? Tomog'imga tiqilib qoldi-da. Nimadan shu? O'g'lim unaqa bo'lib qoldi, shu nimadan? Erim bunaqa bo'lib qoldi, nimadan? Ovsinim bilan urushib qoldik, nimadan? Qaynanam bilan bunaqa bo'ldi, nimadan? Ishxonamda mana bunaqa holat bo'ldi, nimadan? Pulsiz bo'lib qoldim, nimadan? Men yo'q. Ana shu savollar tozalanganda sartrofka bo'ldi. Ya'ni anglaganini yozyapti-da. Ya'ni uyg'ondi. Endi oldingiday u yillab psixologiyada yurmaysiz. Endi shunaqa tez, ya'ni o'zingizga o'zingiz munosabatingiz, rivoj munosabatini berdingiz. Intilish, o'rganish, o'tish, rivojlanish, bilim olish, o'zingizga investitsiya qilish, mana shuncha munosabatlarni berib o'rganingizdan keyin albatta siz yorug' yuz bilan otilib chiqasizda bir kun, natija bo'ladi. Natija bo'lmasligi mumkin emas, chunki o'zingizga rivoj munosabatini berdingiz, o'zingizga sevgi munosabatini berdingiz, o'zingizni anglash, tushunish munosabatini berdingiz. Erinmay u yoqqa yugur, bu yoqqa yugur qilib, u qilib, bu qilib kurslarga pul topib, o'qib o'rganib, darslarni eshitib, internetlaringizga pul topib, telefonlaringizni almashtirib, O'zbekistonda Naryodagi qishloqda bo'lsangiz ham bir narsalar qilib retritlarga kelib, bu sevgi munosabatingiz bu. Borliqda siz faqat munosabatni ongli ravishda anglab, pozitiv tarafga yo'naltirib yubordingiz. Agar shu munosabatda negativga yo'ysangiz-chi? Mana o'sha boya men aytdim-da, Guldona, Guldona, o'zingizni qishlog'ingizdagilar ayollarga o'tkazing shu bilimlarni. Eshitsin ular ham, ongla eshitsin. Mana shu kanalda tekin darslar bor desam, keyin bo'ldi opajon, hammaga kuchim yetgancha aytaman. Lekin bir ikkita qo'shnilarimga aytdim, biz psixmasmiz, psixologiya eshitib deb aytishdi dedi. Keyin mana aytdim, quyur dedim. Eshita olgan odamga ayt dedim. Sani farzandingni o'zgarish, sog'lomlik bo'lyapti. Bir kun ularga ham anglash nuri keladi. Ya'ni ko'rdingizmi, bizni endi psixologiyada hozir yuribmiz, sizni ong darajangiz qanaqa? Bir paytlar biz ham shunaqa o'ylardik-ku, ularni ayblamaymiz. Psixologiya, sen psix bo'lib qolganmiz, o'shaning uchun psixologga borasanmi derdiga. Endi unaqa demaymiz, biz buni ichiga kirdik. Buni ichida qanaqa bilimlar bor ekan, munosabat ko'ryapsizmi? Ruhiy rivojga bo'lgan munosabat. Endi men qanaqa munosabatdaman, siz qanaqa munosabatdasiz, u hozir Guldona aytgan ayollar qanaqa munosabat. Eshitmaymiz, kerak emas menga. Nima? Men psix emasman degan munosabat. Ko'ryapsizmi? Farq ana shunda. Shuning uchun ham siz endi tasavvur qiling, qay darajada o'zingizga sevgi berib, bu darajada men shundan qolib ketmay, shularga yetib olay, men o'zimni o'stiray, men bunaqa bo'lay, nega menda shunaqa deb o'zingizga o'zingiz savol berishni boshladingiz. Yana boshqani ayblashga o'tardingiz, yana o'zingizga olib keldingiz, yana anglashga
munosabatingiz buzilardi o'sha joyda. Borliqni munosabat qonuni buzilardi. Agar siz boshqada san sababchisan, ana shu menga pul bermadi, er pul bermadi, erim urdi. O'zi er urayotgan yo'q. O'zini ruhiga bo'lgan munosabatini ko'rsatib beryapti. Borliq munosabat qonunida hayot uni uradi. Taqdir uni uradi, karmasi uni uradi. A uni urishga qanaqa karma man deb uradimi? Yo taqdir man deb uradimi? A u sheriklar beradi o'sha urilish uchun. Sheriklar eri, qaynona, qaynota, ota-onasi, aka-ukalar kim bilan chiqishmasa, farzandlar o'shalar urib ko'rsatadi o'zkin deb o'ziga munosabatda. O'shaning uchun keyin nega men hayotim bunday, lekin ular unday bo'lib ketyapti, men bu hayotim bunaqa deysiz-da, o'zingiz bilan o'zingiz ishlashga o'tdingiz. Bu nima? O'zingiz bilan o'zingiz yuzlashish munosabatingiz. Ko'rdingizmi? O'shaning uchun endi bu bilimlardan keyin qarang. Borma, kelma, qilma, sev, qalb, munosabat, muomala, balans, har bir so'zda vibratsiya chastota borligini bildingizmi? Mundo o'ylab qarasangiz, har bir so'zni shundoq chaqib, bolg'a bilan ajratib uning ichini ko'radigan payt kelib qoldi. Birovga aytadigan gapni endi o'ylab gapiramiz. Og'zimizdan chiqayotgan gapda hay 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 farishtalar og'zimdan chiqib ketdi, bu ketal borliqi. Yo'q. Bu gap emas bu gap. Ilgarigida mana bunday o'n qarish tilim hozir tilim ichimga yutilib ketgan mana. Xuddi siz ham xuddi shunday. Erga qarab o'n qarish gapiriladigan gap, bolalarga ayamay gapirish, kechirmaslik shunday yuziga bezbetlarcha qarab urush janjal qilishlar hammasi ketdi. Nimadan? O'zimga bo'lgan munosabatdan. O'zimni sevgi munosabatimdan. Munosabatni anglayverdim, tushunverdim, kelverdim va bora-bora hammasini to'g'rilab oldim. Men kelib-kelib shunda tagidan ketaversam, borliqni qonunlardan chiqib qoldim. Ana ko'rdingizmi? Endi qay yerda juda katta anglash ko'ryapsizmi? O'sha joyda qonun bo'ladi. Ko'lang o'sha joyda. Mana nimada Xudoyda men hammaga aytdim-ku, ilohiy tizimga topshir, ilohiy tizimga. Keyin Shahlo yozayapti menga lichkaga. Tabib 4-da kursdoshim Rayhon, shu deyman, ilohiy tizim kodi. Bu kodga o'xshayapti, deyapti-da. Mana aytdim buni dedim. Energiyasini anglaydigan ochiq nimalar anglab olaveradi. Keyin agar ha desam, agar to'g'ri deng agar to'g'ri desiz, hozir guruhga yozib yuboraman, deyapti-da. Keyin aytdim, universal profta beraman bu narsani. Yo'q dedim. O'sha hey Xudoga topshir, tavakkalni Xudo deydi, o'sha gap bu dedim-da. Endi shunday kulyapman-da. Shunday dubarab kulyapman. Ha, shunaqami deb qo'yapti. Ha, shunaqa deb qo'yapman-da. Chunki hozir bitta men og'zimni ochsa, tamom kodlarni berib yuboraman-da. Ki, u kodlarni men palon pul to'lab o'qiganman. Aslan pul to'lab o'qdim. U kod men yana laqillab unga kodlarni aytib o'tirishim kerak-da. U kodlarni jonivor bittasi bitta dars bo'ladi, 3 soat. U bilan laqillashib gaplashib o'tiraymiz. Keyin darsda universal profta yozilgandan keyin shuni aytyapman. Shahlo, o'sha ilohiy tizim kodiga keldik bugun. O'sha kodi dedi. Ha, o'shanda aytmadingiz. Ha, o'shanda aytmadim dedim-da. O'shanda bir vaziyatda ha deb anglash bo'ldimi sizda? O'sha joyda qonun bor. Toping endi o'zingiz. Men sizga bersam 21 tasini beraman. Lekin yer sayyorasida anglagan gurular 175 ta deb aytayapti borliqni qonunlarini. Borliq bu absolyut qonunlari. Endi buning ichida kodlari bor. Ya'ni boboydi, bobodan kattasi prapra boboydi, keyin bobo, undan keyin ota-ona, keyin bola, ana shunday. Endi uning ichida kodlari ham bor. Kodlarni hamma universal profta berganman, lekin endi ilohiy tizimni topshirishni qonuni bor. Buni o'zlaringizga havola qilaman topishni. Buni o'zingizlar topasizlar, men aytmayman uni. Lekin sizlarga 21 ta qonunni beraman. Endi tasavvur qiling. Bu xuddi dengizdan tomchi bo'lib qoldimi? 175 ta qonun bo'lsa, demak, milliarderlar, gurular biladi uni. Biz atigi 21 tasini bilamiz. 175 tadan 21 tani olib tashlang. Qancha qoladi?
bir yüzü 40 neçik oladı mı? Bir yüzü 50'lik, 54 da bir yüzü 54 konum oladı. Gördünüz mü? Borluğunu açılmayan sırları kop git yaptı da. Açılmayan sırları. O yerde kandı anlaş bu arada. Fakat ben şunu arsana bildim ki, demek dedim anlaş yan joyumda konum var. Absolutta konunu var uşa joyda. Uşa joydan uşlaştı boşladım. Uşa joydan uşlaştı boşladım da 21'den hem köprak anladım. Lekin 21'den böyledi. Çünkü 21'den kayda iştişiz gerek. Hazır mamnağı bulup git yapsız. Uşan için 21'den 21 sentyabr geçe zor anlayıp kayda iştip yetip olsayız yenem yakışı. Bir haftadan ki ben orada kızla bir ön gün peririk kılaman. O bu narsala yazıp duruşum mümkün. Ön gün dam olaman. Haftada iki gün ders vermeyim anda. Uşa payda borlu konularını kayta iştip müstahkemler oluyla. Ve indi yüzleriz individual açılışı ötüyle. Çünkü ben prof kurslarda nimadır bilimlerini aldım da bu yoluyla özüm aynılıp, tahlil kılıp, öyleyip bu yoluyla özüm mi hücayramı individual açıvardım. Sizge şimdi katta borlukta absolut konularını prof kursa birer psikologla falan pulge. Sizge bana tekin oluyapsız da. Tekin oluyapsız bunu içiden anlaş olinda bütünle individual hücayra derecesi açılinda kolgen borlukta konularını özü istopin. Özü istopin. Ben her bir 75 tasını topkanım yok. Düzse şu 300 tası ca borsa 50 tasını anlayan durman. Lekin kodlarını cüde köp anlap, kodda cüde köp bildim. Kodunu köp, uşanda hem onları kötar olgan derecesindeki katta kodlarını verdim. Hammasmas. Kör yapsı mı? Farzandan katta otası var, otasından katta babası var. Ana şimdi koddan parol büyüse, paroldan kattası kod, koddan kattası konun. Ana şu konunlarını bilseyiz, otayızdı geni de, onayızdı geni de, şacarayızdı, numan arsalar bölgenin bilesiz. Ana şu bitta konun borluk gen konunu deseyizden buladı. Ana şu gen konunundan biremen deyordum sizden. Gen bu şekere konunu deysiz mi? Yok ki DNK konunu deysiz mi? Gen konunu bu. Karın. Gen konununu sizge keyingi hafta ötermem. Bunu çukur ötemiz. Bittagini kiçkinden arsasını aytıp gete. Eğer sevgi ölçemige ötseyiz güçlü eşdin şu joyunu. Sevgi ölçemige ötseyiz geniz üşende almışadı. Gen bütünle almışadı. Ota onanınki avlottaki komedi sizde. Suyak nima avlottan avlottaki suyak suradigen kasallıklar değil adı ki. Bütünle tuhtaydı. Üşen üçünem sizge ma 4. 5. ülkemge ütkenlerine geniyem özgürerken, tarkibi konuyem özgürerken digenim şu. Gen özgürgenden ki otanı geni bölmeydi sizde. Umuman boşka konu böyledi. Ona niye konu bu neydi? Umuma uladan bütünle ajralasız. Gen. Ana şu borluk gen kodu. Gen kodu deyim. Gen konuğunu. Bu bütünle indi nimaga keldi. Almaşike keldi. Şunu üçünem kızla keyingi hafta nimanı sevgi ülkemige ötüş teleportasyasige kriyle, canlı kirişke hareket kriyle. Şu zapsiniyem, numasiniyem, taşlayamam, bu ders yaşlı bir işte oluşlarız gibi. İşitme geldiler, bana 200'ü kanca ayol var da, kanı indi hammalar, bitti canlı teleportasyon günü bitti payda kilseler. Grupta yazıyla kızlar. Kim teleportasyonu canlı kılaman, hamma öşe payda iş küçüğünü yığıştırıp koyup, o katını kılıp bölüp, erini bir yoğla kılıp, öşe payda sizi bize otak iş gereğmez hiç kim. 40 minutla devam etadı da. Kamida 40 minut davom etadi. İlk guruhga yozinglar, qaysi paytga qilaylik shuni. Teleportatsiya. Shtobi siz jonli kirishingizni xohlayapman teleportatsiyada. Bu ana shu transformatsiyadan zo'r o'tkazib yuboradi sizni. Ayniqsa genni tozalaydigan teleportatsiya bu. Sevgi o'lchamiga o'tkazadigan teleportatsiya. Qizlar, bugun darsni qanaqa tushundingizlar? Xulosalab qo'yayman borliq munosabat qonunini. Borliq munosabat qonuniysi birinchi navbatda qonunni to'g'rilashni o'zingizga nisbatan munosabatingizni to'g'rilashdan boshlaysiz.
bu türlü özünüzü seviş, özünüzü kandayı büsü semiz büsü semiz, ozgın büsü ozgın, toçiz okargan büsü okargana, öyle büyüklerinizde marşinge düşkenme, yo burnunuz kışıl, mesela ben burnum uzun doyum kabul kılmazdım, deyken hızı burnum yem yakış görme, kanda büsüm şun doğrulukumca yakış görme, bu türlü sevgi ütüp yetişiyor, labiz yakışmasın, kişiyiz kışıl mı? Hoş gözünüzde nüksan var mı? Taneyizde mi? Pas mısınız? Balan mısınız? Oyağız kelta mı? Yok, nümez uzun mu? Büyüz uzun, yok, büyüz kelta simiz misiniz? Her kanda nati kualatizde hem özünüz kabul kılıp sevip, özünüzge özünüz sevgi münasebatı bölüş. Münasebatizde doğrula olayın. Özünüzge bölge münasebatiz. Özünüzge bölge münasebatı sevgiye ötkeseyiz, bu sevgi münasebatiz ruhizge ötadı. Ruhtan İlohiyotga ketadi. İlohiyot butunlay umuman yuqori sivilizatsiyalarga, yuqori kuchli chastotalarga, vibratsiyalarga o'tib ketadi. Munosabatingiz o'zingizga bo'lgan munosabat. Endi ko'ryapsizmi borliq munosabat qonuni butunlay hammaga ishlashini. Birgina o'zingizga bo'lgan munosabatingiz o'zgardi, hayotingiz o'zgardi. Birgina o'zingizga bo'lgan munosabatingiz o'zgardi, sevgiga keldi, hayotingiz sevgiga keldi. Birgina o'zingizga bo'lgan munosabatingiz o'zgardi, eringizga bo'lgan sekin, eringizga bo'lgan munosabatingiz, atrofingizga, oila a'zo, qo'ni-qo'shni, jamiyat, ishxona kollega, keyin ruhga, ruhdan butun galaktikaga, butun yuqori o'lchamlaringizga, yuqori o'lchamdagi murabbiylaringiz, vladika, ya'ni boshliqlaringiz, olimlaringiz, o'tkazuvchilaringiz, kuratorlaringiz bor tepada sizni qo'llab-quvvatlab turgan. Ana shularga ketadi sizdan chiqayotgan sevgi munosabati. Ana shuning uchun ham borliq munosabat qonuni deyiladi bu. Shuning uchun ham eng birinchi nuqta, nuqta borliq nuqta qonuni ham bor o'zi aslida. Nuqtacha kim? Nuqtachasiz. Tepaga chiqqaningizda siz umuman yo'q bo'lib ketasiz, ko'rinmaysiz. Yerga tushurganingizdan keyin o'zingizga kelganingizdan keyin yana o'zingizga kelasiz. Avo telepatiyasi yuqori o'lchamga ketganingizda bo'ldi, tana qoldi, pastdagini unutdingiz, ketasiz-ku tepaga. Yana pastga kelganingizni bilasiz. O'shaning uchun nuqta, nuqtasizsiz. Hayotingizning markazida sizsiz, hayotingizning nuqtasida siz turibsiz. O'shaning uchun o'sha nuqtadan munosabatni o'zgartirishni boshlang. Ana shu nuqtadan sevgi berishni boshlang. O'zingizni yaxshi ko'rish. Uyquchi bo'lyapsizmi? Dankasamisiz? Ovqat qilgingiz kelmayaptimi? Har qanday holatda sevgi munosabatda bo'lavering. Sevgi boshqa bolalarga sevgi munosabatda bo'lish, erga sevgi munosabatda bo'lish, qaynonaga sevgi munosabatda bo'lish. Ko'ryapsizku, qizlar ona otalarning oyoqlarini yuvib kelyapti. Gavharmani missiyani topdi. Keyin xosiyat bu onalarning oyog'ini yuvdi, gavharini ham tashladim. Qarangda qanchalar butun hayotda ota-onasida o'ziga nisbatan sevgi munosabatda butunlay kelib kursda missiyani topdi, yig'lab gapirib berdi holatini. Endi bundan keyin sevgi o'lchamiga o'tsangiz, sevinchdan, sevgidan yig'laysiz. G'am tashvishdan, kasallikdan yig'lamaysiz, joningiz og'rishdan yig'lamaysiz. Endi faqat sevgidan, sevinchdan yig'laysiz. O'shaning uchun munosabatni o'zingizdan boshlaysiz va hammaga sevgini taratishni boshlaysiz. Qaynona bo'ladimi, er bo'ladimi, shuning uchun ham javob aytma, oyoq yuving, oyoq yuvish praktikasini qiling. Hammasini tagida sevgiga o'ting. Birdaniga sizga men sevgi o'lchamiga o'ting, unaqa qiling desam ongingiz ko'tarmaydi, o'tolmay qolasiz. Shuning uchun o'zingizdan sevgi berishni boshlaysiz. Boshlaysizda butun galaktikada eng yuqoridagi yagona ongingiz bor tepada. Sevgi, yaratuvchi ongingiz, kosmik, galaktik, jannat onglaringiz bor, ketma-ket ketganda. Va sevgiga borganingizda hech qanday ong yo'q u yerda. Ong yo'q. Suzasiz, faqat sevgida maza qilib suzasiz. Lekin ana shuni ushlab qolish uchun va doim sevgi o'lchamda ushlab turish uchun o'zingizni doim o'zingizga har kun oshqozonga ovqat berganda ruhga har doim kuchli bilimlarni berib turishingiz kerak bo'ladi. O'sha bilimlar sizni sevgi o'lchamda ushlab turadi. Qizlar, bugungi darsda tushuna oldingizlarmi? Qiyin bo'lmadimi? Kimda savollar, qiyinchiliklar bo'lsa, tushungan, tushuna olmagan bo'lsalar savol beringlar. Shahnoza Qo'qon, Falmina Gulnora. Tomog'im hal qirilib qoldi.
tushunarli bo'ldimi qizajonlar? Qiynalmadingizlarmi tushunishda? Endi mukammallashib boraveradi darslarimiz. Tushunishga harakat qilinglar. Endi ana qarzdorlik, karma deb o'tirmaymiz endi. Endi bundan keyin galaktika ilohiyotshunoslikka o'tib ketamiz. Hammamiz ilohiyotshunoslikka o'tamiz. Murakkabdan murakkabdan kabga mukammaldan mukammalga o'tib boraveramiz. O'shaning uchun biroz qiynalish, anglash, tushunish qiyin bo'lishi mumkin. Lekin ruxsat bering tushunishga, anglashga. Qizlar savol bo'lsa beringlar. Assalomu alaykum Rayhon opa. Hozir kirdim. Yaxshimisiz? Sizingiz. Va alaykum assalom. Bayramlar o'tkazib oldilaringmi? O'tkazdik, zapisni tashlayman hozir darsdan keyin. Rahmat. Zo'r bilimlar beryapsiz. Zapisdan eshitib boraman. Vaqtim bo'lmaydi. O'sha paytga to'g'ri kelmaydi. O'zim gruppamda chat o'tkazadigan bo'laman-da o'sha paytda. Lekin zapisdan eshitib ancha bilimlar olyapman. Rahmat. Opam, menda shu kunlarda qanaqadir pul kelishi to'xtab qoldi-da. Natijamni aytib qo'ygan edim o'shangamikin deb o'ylayapman. Ha, natijaga yopishgansiz. O'zingiz ham anglayapsiz-ku, mana bir pasda intuitiv o'zingizga javob kelyapti. Natijaga yopishyapsiz. Aynan nimanidir pul topish uchun qilmaysiz endi bundan keyin. O'sha joyda ham pul kelmaydi. Men nima uchun shuncha borliqni eng muhim palon pullik darslarini tekin berib yotibman. Buni tagida pul yo'q. Ko'ryapsizmi? Buni tagida foyda ongi yo'q. Bundan keyin agar foyda ongi bilan shundan shuncha pul tushadi, agar shuni ishlasam, shu kursni shunday qilsam shuncha pul ishlayman degan ongda o'tgan joyingizda ham shunday pul qisiladi. Men o'zimda ham ishladimda bu narsani. O'sha joyda pul kelmaydi, pul qisiladi. Bo'ldi, bundan keyin qalblarim uchun ishlaysiz, koinot uchun ishlaysiz. Endi faqat o'sha vibratsiyani, chastotani siz kursda asosan nima bermoqchisiz? O'sha bermoqchi bo'lgan chastotangizni vibratsiyani ruhlarga, odamlarga o'tkazishni o'ylashingiz kerak. O'sha joyda hozir masalan men bir kurs pus yaratsam, men boshlab pulini ham bilmayman, o'ylamayman pulini, chunki kursni yaratavuraman, keyin o'zi narxlab beradi, ularni tepadagidan o'zi beradi. Buncha deb. O'shaning uchun qilib ketaverasiz, o'zi qandaydir bir sifr keladi sizga, intuitsiya bilan his qildiradi, yo tushlaringizda ko'rsatadi, anglatadi-da, siz uni anglaysiz. Va o'sha joyda tez-tez shuni qilsam, shu chunki o'ylang, agar o'sha pulga nimadir narsangizni yopmoqchimisiz, qarzingiz bormi, yo nimadir qilmoqchimisiz, o'sha narsa sizni tortib ketaveradi. Ana bu ham boshqa ichimga tortib ketish, ya'ni pulsizlikka, foyda o'ngiga tortib ketish. O'sha joyda risk yana turib oling. Risk yana turib olingda sevgi o'lchamiga o'tib ketaverishingiz kerak. Endi bu ilmlarga kirdingiz, sizda pastki o'lchamlar ishlamaydi. Balki pastki o'lchamlardan qaranglar, yana bitta narsa. Endi ana bunda o'lchamga o'tgandan keyin siz davlat ishlarida ishlolmaysiz va o'sha joyda energiyangiz bo'lmaydi, ko'tara olmaysiz. Chunki sizga og'irday, yoqmaganday bo'laveradi, sizga u vibratsiya pastday tuyuladi. Ana shunaqa narsa, shunaqa holatni his qilib o'rganib o'tib keting. Pul kelmayaptimi? Nimadir ushlab turibsiz, o'zingiz topasiz. O'sha auraingizda nima bo'lyapti, hayotingizda nima bo'lyapti? Nimadir narsani ushladingizki, o'sha joyda ushlandi, qilam ushlandi. Va o'sha ushlanganligi nimani boshlayotganingizdan oldin bo'ldi bu. Birinchi kasallik shunday bo'lib qoldim, ba'zan bo'lmay qoldi deymiz, lekin u natijasi bo'ladi. U undan oldin o'shani kasal qiladigan bir vaziyatni o'tkazgan bo'ladi, keyin o'sha vaziyatni o'tkazgani uchun unda natija bo'lib kasallik kelib chiqadi. Va sizda ham nimadir bir holat, vaziyat o'tkazdingiz va pulsizlik ushlanib qoldi. Ana buni hayotda o'zingiz yashayapsiz, o'zingiz topasiz shuni. O'zingiz topgan joyingizdan anglab ketaverasiz, anglagan joyingizda ochiladi. Ochilgan joyda yana pul kelaveradi. Anglasangiz bo'ldi, Shahnoza. Anglagan joyda yana pul kelaveradi. Ana shu narsani bering o'zingizga. Tushundingizmi?
Tushundim opa, nima angla tushundim, angladim, yakunlansin deyishim kerak. Bo'ldi, angladim deysiz. Angladim, tushundim. Hı-hı. Anglaganingizda o'zida ochilib ketadi. Chunki o'sha his ketadi, ha, bo'ldi deysiz, o'zi ketadi. Xohlasangiz angladim, o'zimga ruxsat berdim. Manga pullar kelishiga ochiqman. Kelaversin deb xohlasangiz qog'ozda ham yozing. Man teleportatsiyani ongimda o'ylagandan ko'ra yozganimda shunaqa narsa keldiki, o'rtoqlar, yozganimda mana o'sha man sizga keyingi hafta beradigan teleportatsiyada galaktikani laboratoriyasiga kiramizda. Aynan o'sha laboratoriya joyini ishlayotgandim, yozyotgandim. Shunday dorilarni hidi keldi burnimga. Birinchi bilmadim. Qarang, qanday teleportatsiya o'sha o'lchamga galaktik laboratoriyaga kirishda, meditsinskiy laboratoriyaga kirishda. Yozyapman. Shunday dorini hidi kelib yana kelyapti. Bu 2 soat yo 3 soat davom etdida. Qizim dedim, nimadir dorini to'kib ol degan. To'kib ol dedim, nima qildingiz dorini hidi kelyapti desam, oy qanaqa dorini hidi dedi, o'z burningizga kelayotgandir dedi. Birinchi anglamadim, tushunmadim. Yana yozib yubordim teleportatsiya aynan galaktikada laboratoriyaga kiradigan joy edi ruhda. O'shaniki ekan, yozganim uchun shunday tepada ulanib qolib galaktikani galaktik kosmik laboratoriyaga kirganman-da. Kim his qo'yib ketgani uchun hatto hidini beryapti. Buni qo'rqsiz tushunmaysiz. Lekin teleportatsiyada qani kimda o'shanday dorini hidi keladi? Xuddi man anglash keldiki, laboratoriyalarga kirsak, mana biolog yulduz agar chiqib ketmagan bo'lsa, biladi yulduz biolog. Laboratoriyaga kirsa ximikatlarni hidi keladi o'zingizga ham. Mana ukol dorilarni qilgan spirt qildingizmi, spirt hidi keladi. Ukol qilaman degansiz, ukol hidi keladi. Xuddi o'shanaqa hid keldi. Bu dori darmonlarni hidi tepadagi galaktikada kosmik laboratoriyani hidi ekan. O'shaning uchun ham ular aynan o'shanaqa doktorlarga, farmatsevtlarga g'oya keladida, bu ximikatni bu moddani qo'shsang, mana bunaqa bo'ladi, sifazolin bo'ladi, bu bilan buni qo'shsang, pensilin bo'ladi deydida bularga. Keyin ruhiga keladida, bular shuni qiladi. Tepada ham xuddi o'shanaqa narsa ekanda, man hayratdaman. В общем, buni keyin teleportatsiyada bilib olasizlar. Xuddi o'shanday yozing. Yozganim uchun hidigacha keldi. Endi yozsangiz yanada zo'r ulanasiz-da. Chunki ongdan chiqadi tashqariga. Shu narsani qilavering. Tushundingizmi, Shahnoza? Opa, tushundim, rahmat. Xo'p, yana kimda savol bor, qizlar, beringlar. Menga pullar kelaversin deyman-a, men pullarga Ha, ochiqman. okey, man Affirmatsiya yoz. angladım. Koinotga xizmat qilaveraman. Anglashda davom etaveraman deb yozavering. Teleportatsiya kuni beraman-da sizlarga bitta narsani. Varanka qilishda teleportatsiya kuni beraman bo'lmasa. Yana kimda savol bor, beringlar qizlar. Bugun o'zim ham ozgina anaqa qildim. Tomog'im nima bo'lib qolyapti. Hozir uni ham varankani ham bersam juda anavi cho'zilib ketadi dars. Savol bo'lsa beringlar, bo'lmasa tugataman. Sizlar bilan shanba kuni ko'rishamiz. O'zi sizlar man guruhimda hech savol bo'lmayapti-da. Shu darajada zo'r anglayapsizlarki, hatto savolga hojat qolmayapti. Savol bo'lardi. Demak, bo'lmasa tushungan bo'lsanglar, qizajonlar, jonchalar, bugun xayrlashaylik sizlar bilan. 10:30 bo'lib qo'yapti ekan. Uxlanglar, dam olinglar. Epifizga anaqa ruxsat beringlar. Teleportatsiyalar qilaveringlar, zo'r ishlayapti, ishlaydi. Ishongan ruhda ishlaydi hammasi. Sizlar bilan shanba kuni ko'rishamiz. Yaxshi dam olinglar. Hammani tabriklayman, sertifikatchilar bilan va bu guruhni ham tabriklayman. Borliqni qonunlarini anglayotganlaringiz bilan. Sog' salomat bo'linglar. Shanba kuni ko'rishguncha. Dushanba kuni retrit bo'ladi. Retritda ishtirok etuvchilar e'lon tashlayman, bog'laninglar men bilan. Hammaga sog'lik, salomatlik, sog' bo'linglar. Xayr. Bye bye. Bye bye. Muhabbat.